Assalomu alaykum, hurmatli Avto Lady obunachilari. Barchangizni bahorning yana bir kunida onlaynda ko'rishib turganimdan xursandman. Hurmatli kanalim obunachilari, barchangizni bunday avtosaloniga taklif qilaman, sababi avtomobil xarid qilishga shoshiling. Aprel oyida bizda narxlarda sal o'zgarish bo'ladi. Hozir qulay narxlarda xarid qilishni tavsiya qilib qolgan bo'lar edim. Bir va bir sizga avtosalonimizda mavjud bo'lgan avtomobillarni narxlari bilan tanishtirib o'taman. Ha, aytmoqchi, hurmatli obunachilarim, bizadan avtomobil xarid qilishingiz va yonimizda shuna joylashgan mutaxassis, malakali mutaxassislarimiz xizmat ko'rsatayotgan servislarimizda avtomobilingizga qo'shimcha jihozlarni o'rnatishingiz va dev avtomobillari uchun hashamatli avtoritet zapchast magazinimizdan har qanday avtomobillar uchun muhim kerak bo'lgan avtomobil jihozlarini xarid qilishingiz mumkin bo'ladi. Bizning manzilimiz To'raqo'rg'on ko'chasi, ya'ni Namangan shahrida Zarkan Most deb ataladi. Markaziy kardiologiya nishonog ro'parasida hashamatli Hyundai avtosaloni hisoblanadi. Albatta bizga tashrif bering. Avtomobil xarid qilmasligingiz mumkindir, lekin qo'limizdan bir piyola qahva ichib ketasiz. Sizlarni kutamiz. Qani, ketdik. Hurmatli obunachilarim, sizlarga san'at avtomobilini ta'kidlab o'tmoqchiman. 400 million narx ostida. Bu bizada 5-chi komplektatsiya hisoblanadi. 2-li motor 180 ta ot kuchiga ega. Albatta biz bilan bog'laning, ekranimizda telefon raqamlarini qoldiramiz. Avtomobilimizni oldindan 40% to'lab 3 yilga, ya'ni 36 oyga lizingga xarid qilishingiz, agar Namangan shahrida istiqomat qilsangiz, kredit orqali rasmiylashtirsangiz ham bo'ladi. Kredit orqali rasmiylashtirmoqchi bo'lsangiz, hurmatli obunachilarim, 50% ni oldindan to'lashingiz lozim bo'ladi. Bizning ikkinchi avtomobilimiz Sanata 438 million narxligi. Hurmatli obunachilarim, shoshiling, Sanata avtomobillarini xarid qilib qoling, chunki aprel oyidan bizda avtomobillarimizda narxlar o'zgarish boshlanadi. Shuning uchun hozir qulaylik narxlari ostida xarid qilishingizni sizga tavsiya qilib qolgan bo'lar edim. Bunisi 438 millionligi. To'liq videoni ko'rmoqchi bo'lsangiz, profilimga o'ting. 438 millionlik 448 millionlik, 400 millionlik sanatalarni alohida biz video syomka qilib chiqarganmiz. Shuning uchun hurmatli obunachilarim, agar avtomobil haqida tanishmoqchi bo'lsangiz, Avto Lady'ni profiliga o'ting. Hozircha men sizga tashqi ko'rinishini videoga olib tashlayapman, asosan narxlari bilan tanishib o'tmoqchiman. Hurmatli obunachilarim, bizda Accent, ya'ni Solaris nomi bilan taniqli bo'lgan avtomobilimiz 6,5 ming probegi bor. Buni mijozimiz safarga chiqayotganliklari uchun sotyaptilar. 195 million narx ostida. Bilasiz, salon narxi 198 million edi. Avtomobil 2021. Razrešeniya tonirovkasi bor. 4 ta balonlarini almashtirib qo'yganlar. Radiator reshotkalari qo'yilgan. Tayyor holatda mashina. Birinchi moylarini ham almashtirilmagan. Zamenamasi ham bo'lmagan avtomobil. 7000 da almashtiramiz. Hozircha 6,5 ming probegi bor. Avtomobilimiz yangi holatda, qora. Avtomobilni olgan odam yutqizmaydi, sababi yangi kelayotgan avtomobillarimiz narxi sal ko'tariladi va GAIga 3% to'lashingiz kerak, xarajatlari bilan sizga 20 mingdan balandga tushadi. Shuning uchun sizga Accent tavsiya qilib qo'ygan bo'lardim. Olsangiz yutqizmaysiz. Namangan shahridagi Hyundai avtosalonida bor. Mijozimiz prichislenie uchun pul o'tkazish yo'li bilan ham xarid qilsangiz bo'ladi. Mijozimiz bunday to'lov turiga ham rozilar. Obunachilarim, Tucson avtomobili 2-li motor, 150 ta ot kuchiga ega. Oxirgi komplektatsiyasi 364 million narx ostida. Tayyor doplarini qilib qo'yilgan. Bunga ham kutib o'tirmaysiz, usta ishlatib o'tirmaysiz. Tucson haqida to'liq ma'lumotni, komplektatsiya haqida to'liq ma'lumotni bilmoqchi bo'lsangiz, albatta profilimga o'ting. U yerda Tucson haqida to'liq syomkamiz bor. Avtomobilimiz qizil rangda, bir dona Namangan shahridagi Hyundai avtosalonida. Kutamiz. Obunachilarim, Santa Fe 2.4 motor, 172 ta ot kuchiga ega, oxirgi komplektatsiyasi, ya'ni 495 million narx ostida. Qo'shimcha doplarini tayyorlab qo'yganmiz, bemalol pulini to'lab olib chiqishingiz mumkin bo'ladi. Kutib o'tirmaysiz, juda ham chiroyli rang bu. E'tibor bergan bo'lsangiz, Tucson'ni reklamadagi rangi hisoblanadi. Bu qizil emas, demak, oranj bo'ladi, oranjli rangi. Bu yaqinroq yarki qizil bo'ladi, ala svet deyiladi. Juda ham chiroyli oftobda shunaqa chiroyli turadi, endi gap bo'lishi mumkin emas.
7-ta o'rindan iborat. Santa-Fe haqida qo'shimcha ma'lumotlar kerak bo'lsa, albatta profilimga o'ting. Profilimda barcha ma'lumotlar berib o'tilgan, syomka qilingan bu avtomobilimiz alohida. Kutamiz hurmatli obunachilarim Namangan, unda avtosalonida. Larim bir mijozimizni tabriklamoqchiman, ya'ni Ko'hinur MCJ Pop shahridan mana bunday 90 avtomobilning egalari bo'ldi. Ularga omonlik tilab qolaman. Avtomobillarni faqat yaxshi kunga minsinlar. Biznes yo'qlarini mana Hyundai avtomobillari bilan egallashga ahd qildilar. Ishlariga omad tilab qolamiz. Faqat yaxshi kunlarida xizmat qilsin. Obunachilarim, sizga Starline portlari haqida gapirib o'tmoqchiman, ya'ni tavsiya qilmoqchiman. Hurmatli obunachilarim, albatta ushbu pultdan foydalaning sababi qimmatbaho bo'lgan avtomobilingizga 2021 asr uchun atalgan so'nggi rusumdagi Starline portlarni o'rnatsangiz, avtomobilingizni har qanday holatini telefoningizda ko'rsatib beradi. Hattoki akkumulyatoringiz problema qilyaptimi, ili suvingiz qaynab ketib qoldimi, ili maslangiz eskiryaptimi, hamma narsa budilnik bor, hammasi avtomobilingiz. Xullaski, siz O'zbekistonda bo'lib, avtomobilingiz Amerikada bo'lsa ham, avtomobilingizni kuzatish imkoniyati mavjud. Shuning uchun sizga Starline kodlarini tavsiya qilgan bo'lardim. Albatta, biz bilan bog'laning. Agar siz uzoqroqda bo'lsangiz, sizga albatta kodlarni dostavka qilib berishimiz, ya'ni pochta orqali jo'natishimiz mumkin. O'zingizda malakali mutaxassislarga o'rnatib olasiz yoki biz tomonga albatta mehmonga tashrif buyuring. Pul ham o'rnatasiz, qahva ham ichib ketasiz. Sizni kutamiz. Ushbu xizmatlar Namangan shahridagi Hyundai avtosalonida ko'rsatilmoqda. Obunachilarim, qisqa vaqt men bilan birga bo'lganingiz uchun tashakkur aytmoqchiman. Albatta biz bilan bog'laning. Ekranda telefon raqamlarimizni yozib qoldiraman. Xizmatlar litsenziyalangan deb reklama qilib qo'yish yodimga tushib qoldi. Hurmatli obunachilarim, tashrif buyuring. Avtomobil xarid qilmasangiz ham qahva ichib ketish esingizdan chiqmasin. Sizni kutamiz. Omon bo'ling.